kelmadim ham kutgan odamimizni. Sizlar-da o'z bostirish kerak, topish kerak deysizlar. Qo'shnisimisiz? Nima bo'ldi? Qo'shnisimisiz? Qochib ketdi. Mana ko'rib, tushunmadim. Haq ketyapsiz, ro'zani chiqib. Shohona uyda turmayman, nabodo. Kamera olmaydi. Xalatligigacha olmaylar. Voy, endi nayiz nima? Zo'r ekan. Kirishdan keyin. Qo'limiz qo'ymay. Nayza be, manchi. Voy, o'zim shaxsiy spani xona. Bilmayman nima bo'layotganini. Shunaqa odamlar men haqimda yomon yozib tashlagan. Aybini tan oldi. Xalq qop chiqsam bo'lardi, lekin men unaqa inson emasman. Qani dang'illama uchastkasi, ini markalari deyshibdi. Sevib turmush qurmagansiz o'zi? Sevib turmush qurmaganman. Pullarga tegansiz-da, to'g'rimi? Aytaveraman endi. Aytingchi. Dollarlar, pullar. Dollarni qimmat turmaydi-yu, og'ir turmaydi-yu. Hali ham boshlanmadi-da, kelmadim ham kutgan odamimizni. Nima qilamiz, yozamizmi? Bilmasam endi, boshlaversak kerak, boshlaveramiz-a. Kutgan sarimiz kutaverar ekanmiz. Shuncha nima qilamiz endi, voy, bilmadim endi, qo'shnilardan so'raymizmi? Balki biz adashib qolgandirmiz-a. Shu bostirib kelmaylik deyman sizlarga. Sizlar-da o'z bostirish kerak, topish kerak deysizlar. Yoshnaq kommentlar yozaverasizlar, yozaverasizlar, epla olmaysanmi, qo'rqasanmi deb qo'rqmayman. Mana endi kutaman sizlarni dastinglardan. Qattiqkina. Kelyaptimi, yo'qmi hali u? Qo'shnisimisiz? Nima bo'ldi? Qo'shnisimisiz? Bittasi narsa yozgan ekan, o'shani ko'rsatsam bir xil chiqib ketdi. O'shanga hozir. Rost narsami, uyushtirilmaganmi? Odamlar yozgandi shunaqa. Yo'q, sizlar uyushtirmadingiz. Yo'q, yo'q, men uyushtiramas. Go'zal unaqa. Prost jahl chiqib ketdi. Unaqa emas. O'shaning uchun tekshirgani borsam, endi baribir, baribir jahl chiqib ketdi-da. Mayli, hozir tekshiramiz seni. Ha? Qobiladormisiz? Ha. Yo, nima qiladi? Yo'q, hammasi yaxshi, xavotirlanmang. Oy pari, go'zal pari, milaya maya jon pari. Как дела? Hoy, insalarni qotirsam. Ana. Gap eshitib oldingiz. To'g'ri qo'yish kerak shuncha. Qo'shnilar bilan gaplashdim. Go'zal juda ham yaxshi ayol. Nimalar qilib yuribsizlar? Uyushtirilganmi yo'qmi dedilar. Nimasi uyushtiradi dedim. Yaxshi bo'lsa, ostingiz. Ko'ramiz dedim yaxshiligini. Qochib ketdi. Mana ko'rib, tushunmadim. Haq ketyapsiz, go'zal chiqib. Qattandir ketgan ekanlar. Yonini oladigan qo'shnilar ham bor ekan, mana deysiz. Voy, ketib qoldilar. Nima qilamiz endi? Ketib qoldilar. Mani ko'rib. Qayting orqaga. Mashinadan narsani qo'y. Qalay yaxshimisiz? Sizsiz, va alaykum salom, yaxshimisiz? Qo'shnilardan plashib turibman. Sizni kutib. Qatta uyimgacha keldingiz. Bilasiz, voy, bizani bu anaqamiz-ku, bostirib borish bu bizning ishimiz dedi-ku. Nima olib keldingiz? Voy, o'ringlar olib kelibsizmi? Voy, to'g'ri qildim. O'ring shaptonlar olib kelibsizmi, ishim bilib. O'zlari aytdilar, chiroyli bo'lib uyimga keling dedilar. Mana chiroyli bo'lib yasanib-tusanib uyingizga keldim. Qo'rqmanmi? Kerishga kelavering, men kutib olishdan qo'rqmayman. Chiroyli kirib kelsangiz. Mana narsalar olib kelibsiz uni ustiga. Mana sizga gullar olib keldim, kayfiyatingizni ko'tarish uchun. Kayfiyatingizni ko'tarish uchun. Aybingizni yuvish uchunmi? Yo'q, ayb emasman. O'tgan safar siz meni xafa qilib, uyingizni kayfiyatlaringiz tushirib, bo'lmasa men yozmadim shu dedim sizga, to'g'rimi? Aha. Nima, aha. Ketdikmi mehmonga taqrib qilasizmi yo'qmi? Mayli, kiraveringlar. Bolalar sindamaydimi? Yo'q. Bolajonlar, ishdan chirintoylar. Qaysilar qatdan kelasizlar? Olib bog'chadan kelasizlarmi? Salom berdinglarmi? Uyalishyapti. To'g'ri yur. Salom berdinglarmi? Uyimni qayerdan topdingiz? Qo'shningizdan so'radim. Qo'shnimdan so'rashingiz uchun ham kelishingiz kerakmi birinchi? Kelganman. Joyigacha, butgacha. Bir-ikki marta poylaganman orqangizdan. To'g'rimi? Shunda top qoldim. Sizdan vaqtcha qo'rqish. Sizdan qo'rqish kerak ekan. O'shada yuringlar, kiringlar bolalar. Rostdan turmoqchimisizlar hozir? Shuncha kutdim 1 soat. Kirmaymanmi? Qol nima uchun ustiga? To'g'ri. Yo, men kirgizuraman uyimga. O'zim vaqtdan zu qizli uyimga boring. Uyimga boring endi. Bu qizli uyim emas. Xo'p, uyingizku nima farqi bor? Ha. Kelinli uyimdan bu yoni alohida keyin chiqqanmiz. A, kelinli uyingizga chiqib tanimasam ma qolmaydi. O'zini tushirgan. To'g'rimi? Vay, shohona uyda turmayman, nabodo. Mayli, zato uyingizga keldik-ku. Mana biz keldik. Voy tovba. Gullarni qo'yib qo'yamiz. Suvda ham gullarimni. Telefonlar zolim. Bomba otilgan. Bomba otilgan bo'lsa. Ha, uncha yoyilgan, bomba otilgan bo'ldi. Yaxshi qutumsiz. Rahmat. Kulib qutosi bo'lar ekan-ku. Yo'q, endi nima bor? Kompot, mampot degan narsalardan qolib ketdi. Suv bor. Suv ichsa bo'ladi. O'ringman, xo'p. Qornim ochib ketdi. Mayli, men ham o'rigilardan.
Bu aşkana izmi şunda? Bu aşkanam. Ece hala dinliyle, ofteşe meyle. Ben kaldın içinizden var mı? Yok, şimdi cemine kaçıp teşek, o da bana kaçıp. Kızım için koruyun, kaçıp durun. Yok, ben. İçkim ki var, dua iki kat odan bak. Yok. Havası mı? İçkim ki var. Doktor durun, içkiske gelinler sana, o verim. Bilesi korgen ki yanar sana, içkiske gelinler sana. Yok, ben o verim. Kapı kamerayı düşmeydi, kızım koruma. Yok, şimdi odam babur anı, sıkı boladı, nimi boladı. Kamera omidi. Xalabeligacha olmaylar. Bardak bo'lib yo'qdiranmanmi? Na? Savizi. Shogadan a shu. Bilmayman men. Xalq talab bo'ldi, Mamma bu dağın paratkalanmagan, endi e'tibor bermanglar. Hani chiroyli idishlarga solib dorliq qo'ymaganman. Kirlar yo'qmi? Kir mashinada nima bor ekan? O'sha qidiryapman, nima bor ekan deb. Mamma qarang, bolalarim ilib qo'yganini rasmimmi? Mamma olgan. Hojon kursiga qo'y. Xo'p, to'g'risiga qo'yamiz. Mana bu ilinib turishim kerak. Ishqib hamma yoqda mana. To'g'risiga, to'g'riga. Mashtikami? Ana bo'ldi. Ma ovqat uyda qilmayman. Ma hop zakaz qo'yarsiz xatar mehmonga. Mana olib kelganman. Bu ovqat emas. Bolalarimga yeymiz deb olib kelganman. Sizlar mo'ljal olmadim mas. Bu dastavka qildiraman. Kelishinglar ma qatam bilan. Mana tekshirib turaman. Bu yo dastavka qildirib yuborishga qildiraman. Qildiraman, qildiraman. Voy, voy, yo, endi nayiz. Nima? Voy, men qulab qo'yman. Yo, nima bor u yerda? Svet bu yo'qmas, svet. Xomomga ham endi qop ko'ring, tozami yo'qmi, shuni ko'ring. Yo'q, xalqqa ham endi o'sha yerda olib chiqmasangiz kerak. Olib chiqaramiz bizmi, shuni san'atkorlarga boramiz. Sen aytganing esimga tushib qoldi bizga, qarang. Siz san'atkorlaringizga boringan, siz ham bir payt ashlayotgansiz-ku. San'atkor bo'lgansiz, to'g'rimi? Oling, oling yuzlarni, gapirsinlar, gapiring, javob bering. Hoy tovba qildim. Javob bering, mana biz ham gapiraylik. Choringizni oldim, mayli gapiraman, shuncha chi odam bor. Kelinglar, bir pera choy ichib, narsa yeyaylik. Ichamiz, ovqat kelsin. Yo, mana men kefsi olib kelganman. Kefsiyemiyman. Yo, narsa etib olamiz, men bollarimga olib. Bollar deb tursin-da, mangacha uylarsiz turing. Keling. Yana yo'qolib qoldi narsam, deb turmang. Puliz bormi? Bo'ldimi, zalmi? Ha, men bu kiyimlar turibdi. Kiyimlarimni dazmol qilaman deb ana qilib qo'yuvdim. Mahbubingiz. Qaylab qo'yuvdim. Sportzalga borasizmi? Yo'q, oddiy kiyimlarim-ku. Oddiy kiyimlaringizmi? Oynaga qarasam o'zimni go'zalligimni his etaman yanada. Keling, keling. Sanga kerak ham naqa badok? Podarka qilaymi-ki? Mehribonmi, ko'rding? Qanaqa mehribon qizman? Men sanga badok. Televizor, televizor qo'yib beraymi? Ko'r anaqa. Menga ham. Negativlarni o'qib beraymi menga yozishgan? Nima qilaman negativlar? Men bu nima bu? Podarkami sizga? Ha, menga ham to'ysiz. Yo, buni kecha shu homiladorligimni eshitib bitta yaqin tanishim, o'rtog'im sovg'a qildilar. Voy, sizga berib yuboraman. Voy, rahmat. Sizga ham aytgancha. Siz ham sovg'a berasizmi? Iya. Shu kuni siz chiroyli kirib kelganingiz. Men boshqacha sizni kutib olardim. Mana bugun chiroyli bo'lib keldim. Keling, sovg'a salomlar beryaptilar, ovqat zakaz qilyaptilar. Kameraga oldin qarab gapiring. Sen ovqat yeysanmi, sen? Bor, nari yo'q. Ovqat yeb tur. Bumiz hozir. A? A? Munchik ko'rar ekan bu. Multik yo'q-da, biz hozir gaplashamiz oyim bilan. Bu kimniki, mayxki? Shogirdlarim berishgan. Sizga ham? Bo'ldi, boshdan berishmaganmi? Yo'q, berishgan. Endi oy bechara mishka. Mana tushib ketdi. Shogirdlar bergan. Menga bilasizmi, har bitta shogirdim bergan narsa qadrli. Aytgancha komment yozishibdi-da. Shogirdiga ham suv sepganmi, chipta sepganmi shogirdingizga ham yo'qda? Yo'q. Hayron bo'ldim, shogirdlar suv sepmaganlar yo'q bu yerda. Sepmaganman. Bugunlacha menga ham? Bugunlar ham shogirdlarim berishgan. Menga qo'ydi. Oldingi yil avgust oyida adashmasam. To'g'ri kuningizga. Yo'q. Sentyabr oyida bitiruvchilarimmidi? Yo'q, bitirishganda, bitiruv kechasida minnatdorlik sifatida berishgan. O'tiring. Siz o'tiring. Siz o'tirsangiz, men bitta shkaf bilan qarab turaman. Nima bor ekan? Shkaflarda. Ey, ko'ringlar, nima bor? Lazzaba, unaqa endi qilmang. Yo, nimasini ko'rasiz? Nimadir qizil narsa bormi, yo'qmi? Qo'ysiz-chi, oddiy narsalar shu mayda chuzdalar turadi endi. Har bitta joyimni titib, ko'rib, paxtamanmi? Kitobmi? Ha, jurnallarda. Prosta o'zim ani nima deydi, shaxsiy narsalarimni ko'rgan odam uncha ana qilmaydi man. Nima qilmaydi? Gapir, gapir. Nima bor edi? Bolalarim. To'g'rimi? Bolalaringiz necha yosh? Nechiga o'xshaydi?
نیچه هسته؟ فرزانه؟ ریانه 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 نیچه هسته؟ 5 یاش خزیز ده مستر کلاس کورسات بریم منگه؟ بولده کورسات بریم کورسی؟ نمه بویچه اینه من اینده چون مثلا سیز شناقه هر خود نرسل خلاس که ریمتالوگیه من مخودیز؟ خوازه قنقه کورسات من بود کورسات که یک شخانیز کورس بریم ده شخانیز برامز ما؟ اوقات یوالوی رو اوقات کیستان خیلی کلدم اوزا؟ کیستان خیلی تلفون کشمه ده دفلش کوریم چه؟ یونی سوری ریف اوقات ده بود ده کیم لاریز ما؟ زوره که نه؟ کشیدن کیم ده؟ لایزه به من چه؟ لایزه به تو رست آن ارتسلان ویگه بارسیز کلش والب آن ماشین قبول نیست. آب کامی رو روی نه روی نیست تو بولیدم. ما اونی مم نه. رقص کن. وای تو ما خدا. بیتنه بار. یو این ده. اینده. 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 آنو بالکی خود پیش رگی خانه ایزد بالکی کیم تکه ارز بقید دنبلا ما این دیلی شد ما خانه دیگه نه نه نقره بارس خود خراب دور ارگره ما خود و اوزم شخصی سپلی خانه اشو نقه دیلی سپلی کرش منکو مز بیتی منکو مز خیم مز کو دارم اوزش منکو مز ایند دورین دمارم اکی نم خام ایان چی تجیم خام اوش تجیم اوزم ارسن که بارسیز ما آنو رولوی نیست ده بای لیرکم ما خراب رولوی اچ منکو یو اینه مشنه که آنو آچسه تیپ یلغان نه یا پوکوی باد کن کشی بو کورسات کسی یمی اما آنر یادن بولم گو موسیقی قوی بیچو بیاقا چکاز بیانو تو قول آگم چو بیاقا چکاز که اشخان ازگه بارم سرفکت لرز خانه؟ او یاده؟ اشخان ازده اما؟ او ازگه پوپ قوی میسی ما؟ مخنه ما؟ مختنش که منگه ای یاده یا مختنه جا آچو قوی قوی مگم من؟ نه مختنه؟ یه چرا نان لرم آخر شک ما؟ خانم پرمشوک؟ آتی پرمشوک پرمشوک شد تراده ما؟ کر پاراشوگر آشخان ترار کن بزن دکلیده آن نتراده کر ماشین هم قط آشخانه دم از آشخانه دم کو اش انجام خیرام بود مامیت گپ راده ما گپ راده گپ ترینش گپ یا همه سر لذت گپ راده سرم یو مو تلفن خلی چه اشکی نانم قط قوت بذیز بله گپ اون گپ لش مانده بتی آن ترار کن بیتم میله هم راده فقط بیتم میله وای تو بال عزیز بب بول دزیند یما وای رولتنم یما یمه چی بکیت است رولتن نمیگم زرر دیگه کو خمیکات یعنی بر یمانده هم نه بد راما بول لذت گیم مام پشیر لیله مام توی پشیر ما سیسکی دیگه یک نرسه یه هم ماست تیاره وقتی جامیو مام چه شنقه من چه لحظه به تو رسه ها بلمیم من نمه بواد که هنه نه آشکو تو همیست آشکی تلفن خلی خلیس سوال لکیب ده من گمه سویخ قره کامره گه چرا حالی بوله او جیزه با سوگن حالت جاب برشیز من که من حکینه کامره کورسن سیزی جیزه چرا حالی نخلی ریزه هر حالی وزم با سوگن من او شکن نیه نخب اصلا برش بکیت سنده همه آزاد ده ده تو رس ندیم ها ایتی وشه سیز کلشیزدن آلدن منگه بیت ارتاقم ایتده ده سن حقینده شنو که گپ یورب ده ترقلوات کنه کم کین اوزم میند یقن ارتاقم ایتمده ای وشه گپ برگون ما آلدن بولود وشه واقعه وشه ارتاقم ایت کنه کیگن بیادن سیز کرب کلیز ما شو تیمه بویچه تودادم ما وشه من برنچی دن ارتاقم دن او حقه ده معلومات آلامدم کمی تابدم من نومر بردم که تابدیزم شو آدم تابدم این قزقه لعزفه ایتیمه نمه بوگنه وشه سان حقینده یومان خبرده ترقت بیروب دیدگی هم ارتاقم خب اوزه ترقت بیروگی هم بایگم آیوه خازه اونگه انقه آچلده چاره گرل وقتده خازر من شنقه شکته بولدم نایزه به طورسه بونو قیگن اشیدم سکیم پس ایتر فرداز پس ایتر شنقه من خیرتده قالدم اتماق چومن که اوزیزده آلدیزده یورگن آدم لیم وقت کسی چومالی قلده؟ چومالی قلده گن دوست یکو اوزه؟ او قز اوزم شاگردم بگن اوزم ده اوکی گن یخش پل تاپب در آمد که کرب توره من حقم ده یالغان خبرلی مشنقه ترقت گنده این قزقه سن حقین ده شنقه خبرلی یورب ده اشتیمه ده اوزی اتواد ده ایکی گم سزگیم یازگن سز من مقه کرب گلوده گپرگنده من تودادم قلطردم شکنه دته و ایش نمیدید خامله دار لگیم تو فایلی قولم قلطرب مزم قاچب سیزگی قنق اطلگنمه بلمی قالدم ده آلی در آمد سخن چه اوزه؟ آلی در آمدم الحمدلله اوزم گیه تاده خن چه؟ گیه تاده نیچ پول؟ یای اینده نمقله من اونه ایتب یخشه خدا گشکر شو ساخم آرقالی یخشه ما زور ما؟ یکی چود گیمه الحمدلله یخشه
Nega u do'stingiz shuna qilganmi deb o'ylaysiz? Bilmadim, ortada unaqa biz yomon emas edigam. Nima maslahatlar bo'lsa unga berardim. Endi odam ichini bilib bo'lmas ekanda, Elizabet, lekin o'sha kungi kommentariyalardan keyin nima desa bo'ladi? Shunaqa odamlar men haqimda yomon yozib tashlagan. Bitta o'sha insonni qanchalik nohaq ayblovi orqali men hozir xalq oldida nima gaplarga qoldim-da, lekin hozir u aybdor bo'lib, aybini tan oldi. Xalq qop chiqsam bo'lardi, lekin men unaqa inson emasman. Qanday ko'rsangiz bo'ladi? Yo'q, ko'rsatmayman, chunki uni oilasi bor, bola-chaqasi bor. Sizda ham bor-ku. Qaynana qaynatasi, lekin u o'ylamadi shuni uchun emasmi? Mening erim borli, bor, qaynana qaynatam bor, misol uchun oilam bor, lekin shuni o'ylamagan holatda menga bu mashinaqa nima desa bo'ladi? Yomon kommentlar keldi, qancha so'kishdingiz? 99% yomon kommentariya yozilgan o'tda Layzapa. Bilmasdan turib so'kishdiz. Homilador ayolga shunaqa muomala qiladimi? Voy, meditsina sohasida inson bunaqa bo'lmaydi. Skoriyni nomerini bilmas ekan, men skoriyni nomerini bilaman, lekin anu hozir yana oldiga o'nmi qilibdi. Men u yoqdan kelganim uchun men bilmay qoldim, necha bilan qilinishini, stressda bo'lganim uchun qaltirab qizlar qilinglar oxiri dedim. Men chunki o'zim demas edim-da. Chunki men haqimda bunaqa xabar hech qachon tarqalmagan. Hech qachon. Qizlar sir so'kkandir ketgandan keyin mana. Men bitta narsani aniq eta olaman, shuncha kommentariyalardan keyin ham o'zim uchun bilib oldimki, yonimda faqatgina erim, onam, opalarim, shogirdlarim qoldi-da. O'sha kerak bo'lsa o'sha negativ kommentariyalarga qo'shilib, meni nima desa bo'ladi, qoralagan qo'shtirnoq ichidagi yaqinlarim ham bo'ldi. O'zini qamasligimni bilib turib, lekin o'sha paytdan foydalanib podaga kirib ketdi-da ular ham. Lekin aylanib kelganda men hozir shogirdlarimga, ijigarlarim birinchi o'rinda turmush o'rtog'imga rahmat deyman. Hozir qo'shilarsan maqtashsiz. Qancha keldik? Labiz botoks qildirganmisiz? Nega? Shu qildirmayapsiz-da? Shuncha puliz bor, qildirsiz bo'lmaydimi? Yo'q, endi u pulda emas. U itak o'zi shundoq ham. U itak odamlar o'zi yozib tashlagan. Qanaqa kengashmaydi? Qanaqa hijob, hijobli ayol bunaqa bo'lmaydi. Aslida musulmonchilik asta-sekinlik bilan-da. Meniki, men hijobda emasman-da, men ro'moldaman. Sekin-sekin kelgan o'sha hijobga amallarimizni qilib, sekin nima deydi, musulmonchilik asta-sekinlik bilan deydi-ku. Yuring, kirib o'tiring. Oyoq-oyoqda kelgan etib yurishmasin. Homilador, ikkita homilador ayol tik oyoqda turib gaplashib. Dietada emasmisiz demoqchiman. Dieta qanaqa dieta? Tovba qilib dietada. Osh yeysizmi deb aytdi? Hali ishlaymiz. Bolalar kelinglar. Mashina kelyapti, bibi. Bir oylikcha. Dastav qilgan o'shlaringizda. Operatorlar ishlaydimi? Ishadi hozir. Operatorlar nega? Yo'q. Biz operatorlar oldidagi o'tirishimiz. Rahmat kattakon, shunchalik meni mehmon qildingiz, mazza qilib oshlarni yeb. Endi esa ishxonangiz tomon yo'l olamiz, to'g'rimi? Inshaalloh. Bitta savolim bor-da. Hamma yozibdi. Buyoqqa qaraysiz, hamma yozgan. Qani dang'illama uchastkasi, ini markalari deyishibdi. Qani dang'illama uchastkasi? Dang'illama uchastkasi? Dang'illama uchastkam yo'q. Nega? Mana oddiy. Shuncha pul ishlaysiz-ku. Shuncha pul ishlagani bilan uni xarajati bor, arendam bor, misol uchun ishxonangizga. Ha, tekinga bilim olmayman, men o'zim ham malakamni oshirib pul sarflayman ilm olishimga. Ilm olishimga pul sarflayman. Nima deydi, yana nima? O'zimni shaxsiy shu yurish turishim xarajatlarim bor. Bolalaringiz bor. Eng ko'proq asosan ilm o'rganishimga o'zim ko'p pul sarflayman. Shu uchun ketib qoladi. Turmush o'rtog'idan pul berib turarlar? Beradilar. Har oymi? Ha, qancha? Endi so'raganimga qarab. Mamunga kerak, im kerak deb aytasiz. Beradilar. Xudoga shukr, hojayinimga gap yo'q, osta emasin deyman. Shunaqa nima deydi? Hurmat qilaman va yaxshi ko'raman shunaqa turmush. Sevib turmush qurmagansiz o'zi? Sevib turmush qurmaganman. Pullarga tegansiz-da, to'g'rimi? Yo'q, pullarga ham emas. O'zlarini, yaxshi insonliklarini bilib deganman. Yaxshi insonlik ko'p-ku. Endi taqdirmi balkim?
Bu taqdir seni menga berdi degan so'z. Bir-birimizni sevamiz dedik. Hoz sevmasdan dedim bizu. Yo'q, hozirda endi, hozir, hozir yaxshi ko'ramiz. Yaxshi ko'rasizmi? Yana xo'jayinim meni poddershka qilib, yonimda turib, mana Instagram'larni ham ochishimga yurg'iz, ishingni rivojlantirdi. Birinchi bo'lib menga poddershka bergan. Hoz qattilar. Inson turmush o'rtog'im Amerikadalar. Siz yaqinda Amerikadan keldingiz? Yana ketasizmi? Yana ketaman. Bolalaringiz bilanmi? Ha, bolalarim. Nima qilasiz u yerda? Yurxotdan yashaysiz. Yo, prosta dam olasizmi yo ishlaysizmi siz ham? Yashayman, uyimda patsientlar qilaman, massaj. A, yo'q, u yerda ham klinikada chiqadim. Zo'r-ku. Derizim chiqadilar. Aytaveraman endi. Aytingchi. Tomamiz kesib tashlaymiz, ha? Trak. Nima degani trak? Dalna bo'yish, mashina tikadi, fura haydi. Yomon narsa emas-ku. Yaxshi-ku. Men u odam o'ldiraman, bo'laman. Shunaqa qo'rqqaningizdan deb. Yo'q, endi-da. Halol mehnatga ish narsa alishilmaydi, madirlarni. Hani saqlisi gapirincha. Ish narsa yetmaydi, deydi, to'g'rimi? Aqlli. Xullas, endi ishxonangiz tomon yo'l olamizmi? Ha, boramiz. Boramiz, boramiz. Qo'rqmaysizmi? Yo'q. Ana shogirdlar polap beraman. Mana shunaqa chiroyli, yaxshi qani xushmuomlar bilan, gullar bilan kirib kelsangiz bo'lar ekan-ku. O'sha kuni mamma qolaridan kirib kelib, kulib turgan joyimdan. Shu kuni ham shunaqa oddiy kirdim. Siz boshqacha gap bilan. Siz qayrishdi-da yo'da ketdik. Janjal bilan boshlangan joyda biz bugun qanaqa tugatamiz? Yaxshilik bilan. Yaxshilik bilanmi? Yaxshilik bilan tugatar ekanmiz. Endi esa savollarimga javob berasiz mana chiroyli qilib kelganimdan keyin. Boydan beri o'z beryotman. Anaqami savolingizga javob. Endi aynan ishga taalluqli bo'lgan savollar bermoqchiman. Beraman, beraman. Ketdik unda. Taxtga marhamat deydi-ku. Massajistkani professional yoki bo'lmasam neprofessionalligini qattan ajratsa bo'ladi. Siz professionalmisiz yoki neprofessionalmisiz? Professionalman. Qanaqa isbotlab berasiz? Chunki bolalarni massaj qilayotgan texnikamizdan, ya'ni ular bolalar olayotgan natijadan patsientlar va men shogirdlarimga berayotgan bilimimdan. Chunki agar ko'rib chiqsangiz, Instagramimda odzivlarni ham shogirdlarimdan keladi. Men sizni o'rgatgan texnikangiz bo'yicha zo'r natijalar qilyapman. Yurmayotgan bolalarni yurg'izib, o'tirmayotgan bolalarni o'tqizib, emlanmayotganlarniki mana shu nima deydi tayanch funksiyalariga, ya'ni опорный двигательный harakatlariga ishlashadi qizlarim. Menchi просто massaj o'rgatmaymanda. Ham massaj, ham LFK instruktori hisoblanaman. LFK mashqlar bilan bolalarni qanaqa qilishni o'rgataman. O'zingiz necha yil tajribaga egasiz? 10 yillik. 10 yillikmi? Necha yoshsiz unda? Necha yosh ko'rishingiz? 20. Yo'q, shaqa yosh ko'rinaman. 30 mi? Men bolaligimdan bu sohaga qiziqib kirib kelganman-da, kirib kelishim. U bolalikni hisoblamaydi hozir. O'rgangan vaqtingizni hisoblang. O'sha o'rgangan vaqtim bilan aytibman sizga. Ungacha qiziqishim bo'lgan. O'sha opalarimni bolalari natija olurmagan massajga borib, umuman natija bo'lmagan. Keyin ularni bu bekorga puli, vaqti ketayotganini ko'rib, nimaga bu mutaxassislar bunaqa sifatsiz ishlaydi? Men shu sohani egallayman deb kirishganman. Chunki endi opalarimni bolalariga qarashib yurar, endi oilada eng kichkina qiz bo'lganim uchun bilasiz-ku, jiyallarga xolalar qaraydi, ya'ni men xola bo'lib, shu opalarimni bolalarini qarashib, massajlarga olib borib, boshqa qilib yurgan paytim faqatgina pulligi, vaqtligi ketayotganini ko'rib, achinib, i massajistlar sifatsiz ishlayotganini ko'rib, men shu sohani egallayman, o'zbegim xalqiga men yordam beraman deb shundan qiziqishim boshlangan, mana shu sohaga kirib kelishimga. Siz qancha odamga yordam berdim deb o'ylaysiz? Juda ham ko'p sonini aytib bo'lmaydi. Juda ham ko'p patsientlarni qilganman, juda ham ko'p shogirdlar chiqarganman. Shogirdlar esa o'ziga o'xshab zo'r bo'lishdimi? Zo'r bo'lishdi, xudoga shukr. Mana sizga pul tikib qancha daromad topishganlari bo'lishdi? Eng zo'rlarini aytaing. Oyigami? Ha. Oyiga aytganda 2500 dollar daromad chiqqanlar bor. Bor. Yo'q, ko'pmi anaqalar? Oddiy massajdan i men hozir oddiy massaj qilib topayotgan deyapman. Shogird chiqarib, bundan ham katta yutuqlarga erishdim. Ular ham shogird chiqarganlar bormi? Bor, voy joylar ochgan. Shogird chiqarayotganlar qancha viloyatlardan, respublikadan, boshqa davlatlardan qancha shogirdim bor. Mana shu negativlar yozib tashlashganda bilasizmi, mana bu shogirdlarim direktimni portlatib tashlashdi. Ko'rdim, ko'rdim. Ko'rdingizmi? Demak, siz ana qildim-ku sizga ham yuborib screen. Voy ustoz,
sizni bu to'chni dushmaningiz qilgan, siz bunaqa inson emassiz, arzimaydi asabiylashishingizga deb shunaqa men rahmat hozir aytaman shogirdlarimga. Shunaqa qo'llab-quvvat, chunki ular bilishadi de mani. Ko'rishadi. Ammo negativ yozayotganlar mani bilmaydiganlar. Faqatgina shu mani muomlam, boshimdagi ro'molim skoriy nomerini bilmaganim. Ha, aytgancha даже men bu eshigimizda yozilgan nomerni odamlar aytibdi-da, voy mana reklama buniki, to'chni eshigiga nomerigacha yozib qo'yib, o'sha yerda gapiribdi deb. U nomer masterimning nomeri. Massaj qiladigan masterimmi? Meniki emas-da, даже unga ham bir xil telefon qildi-da. Meni so'rab, endi nimadirlar. Keyin sizni mana yo'da qidirishibdi-da men nomerli telefon qilishdimi? Ha, u mening nomerim emas-da, u masterimning nomeri. Shogirdlik bo'yicha ham telefon qilishganmi? Qilishgan, juda yaxshi unda. Mening nomerimmi? Endi shogirdlik bo'yicha misol uchun telefon qilmoqchi bo'lganlar, farzandlarini olib kelmoqchi bo'lganlar massajga bor-ku, to'g'rimi? Men faqatgina shu shogirdlik bo'yicha, ya'ni ustozlik qilaman, a massajni masterlarim qilishadi. Mana shu pastdagi nomerga bemalol murojaat qilishligi mumkin. Ya'ni shogirdlaringiz. Shogirdlar. Tushunarli. O'quvchilar nimaga aynan sizni tanlashadi? Plus tomoningiz nimada? Juda ham ko'p o'qituvchilar ko'p ko'taram ustozlar. Chunki men birinchi o'rinda sifatli ta'lim beraman. Ikkinchi o'rinda shunchaki ularni chiqarib yormayman, talab qilib olaman. Bergan narsamni xuddi shunaqa so'rab, savol-javob qilib, yaxshi o'zlashtiryaptimi, yo'qmi? Yaxshi ilm olyaptimi, o'rgana olyaptimi, talab qilib olaman. Imtihon birinchi kirib kelganda imtihon qilaman, savol-javob beraman ularga, test. O'zligini darajasiligini ular ko'rib olishadi. Qay darajada? Pachti 90% odam savolimga javob bersha olmaydi, chunki bilishmaydi-ku. Даже massajistka man deb kelgan odamlar ham o'sha testimdan o'tisha olmaydi savolidan. Keyin o'sha dars o'tganimdan, dars tugatganimdan keyin qayta shu qog'ozdagi testni bersam, даже to'ldirib qog'oz yetkizish olmaydi. Qatki yozishi javoblarida o'zi, chunki o'zi bilim olganligi haqidan bu dalolatda. Boshda qanaqa kelishardi, o'tirishadi, voy bilmaymiz bu savollarni nima deb. Shunaqa qilib, keyin oxirida yana imtihon qilaman, qo'llarini tekshiraman. Sizni sohizda eng muhimi daromadmi yoki sog'liqmi? Sog'liq. Uni shogirdlarimga ham ta'kidlayman. Chunki siz sifatli ishlasangiz, yaxshi natija ko'rsatib bera olsangiz, o'zi shundoq ham sizga pul keladi oldingizga qidirib. Sizga o'xshab-a? Men hech qaysi misol shogirdim oldiga borib, "Menda o'qi, ke" deb bo'ynidan bo'g'ib olib ketayotganim yo'q-ku. Bir-biridan eshitib keladi. Meni bitta shogirdim, ishoning, kamida 5 ta odam olib keladi. Ishonasizmi? Mamam palonchi sizda o'qigan ekan-ku, o'sha tavsiya qildi sizni. Mamam massajistga boraydi-ku, mamam viloyatdan. O'sha siz ekan ustozingiz, sizni yana o'qimoqchiman. Shular tavsiya. Shogirdlarimni o'zi menga tekin reklama. Shogirdlarimni, ya'ni tavsiyasi de insonlardan ortmayman. Qachon yana nabor qilasiz? Xudo xohlasa, mana shu 8-iyulda yangi nabora. Yangi naborim 0 dan umuman massajdan xabari yo'q insonlar keladi. Uni ichida endi massajdan xabari bo'lib turib, o'ziga ishonchi pastlay ham kelib, necha marta malaka oshirishgan va 13-iyul kuni, ya'ni son suyagining chanoqdan chiqishi bo'yicha rentgenografiya 1 kunlik 3 soatlik master-klassimni o'tkazganman. 13-iyul kuni 0 dan offline umumiy bolalar massaji offline nomli kursim. U 8-iyuldan boshlanadi, уже unga ham ozgina bir sanoqli joylar qoldi-da, уже nabor to'lvatdi. Orqangizdagi nima? Qaysi? Kim bu? Skelet. Bu meni yordamchim, shogirdlarga mana shu, ya'ni mulyaj orqali, skelet orqali o'rgataman. Mamani esa Amerikadan olib kelganman. Nima bu? Bu yerda o'sha inson organizmining organlarini qanaqa joylashuvi, ketma-ketlikda suyaklar, mana hammasi mana shu orqali ichaklar, ha, ichki a'zolar, nerv tolalari, mushaklar qanaqa joylashgan, mana hammasi. Bu Amerikadan olib kelgan kitobcham. Bunaqa qimmat emas, lekin aniq narxini eslolmayman. Chunki ani ko'p narsa olganman-da, o'pishi to'lov qilib chiqib ketganman. Bu shunchaki bahona edi. Nega? Nimani bahonasi? Hech pulligini aytmaslik uchun, to'g'rimi? Yo'q, rostdan bir bo'lsa 20 dollarmi? Shunaqa olganman. Taxminan-da. Shuncha ma'no gapirdingiz, o'quvchilaringiz nima eski keladi? Bitta diplomingiz ham yo'q-ku? Diplomim? Sertifikat yo'q.
Nagradalar yo'q. Nimaga bor endi? Mana nagrada bor, 300 zo'r zvezda deb. Yo'q, endi uni men ko'z-ko'z qilib, bammaq ilib qo'yish yomon ko'raman. Nega qiling ko'z-ko'z qiling? Ko'rsatsam. U muammo emas, ko'rsataman. Sir, bu pulmi? Bumi? Pul bormi? Bir dunyo pul bor ichida. Qani pullarni chiqaringchi bir ko'raylik. Bir dunyo pulim bordi va. Boylik shu yerda ekan-da. Boyliklarim shu yerda. Men anu ko'z-ko'z qilishni o'z to'g'risi yoqtirmayman. Shu sababdan men ushlab turing. Bitta pulmi? Tillami? Dollarlar, pullar. Dollarni qimmat turmaydi-yu, og'ir turmaydi-yu. Nominatsiya ekan. Samy luchshiy preparatel по детскому массажу награждается Гузал Зайнутдинова. To'g'rimi? Bu ha, bu mana bu yil oldim. Diamond Uzbekistan Award'dan, ya'ni Baku shahridan va xalqaro toifadagi O'zbekiston tomonidan lutshiy preparatel po detskomu massaju deb, ya'ni eng yaxshi ustoz unvonini berishdi bu. Bu yil oldim. Bir Amerikadan olsin? Bu esa yo'q, Rossiya tomonidan lutshiy авторская методика детского массажа, ya'ni eng yaxshi ishlaydigan sifatli texnika. Texnikam bo'lgani uchun Rossiya tomonidan borganman. Rossiya Moskvani Sochi shahriga. Oldingi yil oktyabrda. O'g'ir ekan-a? Pulam qo'shib berishgan? Pul? Anaqa berishgan. Tilla mukofot berishgan. Tillani sotdingizmi? Yo'q, turibdi. Sotib beraman. Yo'q, men unaqa narsalarni sotish yomon ko'raman. Sotib olaylik, ko'proq pul. Yo'q, mana bu keyin ma'munisi o'sha Rossiya tomonidan lutshiy avtorskaya metodika berilgan, mana lideri Rossiya. Bitta sizga berishganmi, boshqalarganmi? Детский массаж bo'yicha bitta menga berishgan, Osiyo bo'yicha. И xuddi shunaqa детский массаж eng yaxshi ustoz unvonini bu yil menga berishdi, Osiyo bo'yicha. И bu ham xuddi shu sertifikati, mana bu yerda qolgan sertifikatlarim, diplom. Bu kollejimda ham hattoki qizil diplomga bitirganman. Buni maktab qo'ydim. Yaxshi a'lochi o'quvchilardan biri hisoblanardim. Sizda ko'pligim. Kok? Kok jigulli, kok jigulli. Ko'ram bor ekan u. Endi ikkita dona to'rdi. Ikkitami shunaqa. Endi qizildi va bir. Ha, qizil to'ri. Men dedik-ku kok. Mana. Men yana bir qancha juda ham ko'p sertifikatlaringiz bor ekan. Molodets, xol qolish mumkin. Sizdagi shu zo'r ustozlar ko'payib bersin va biz texnika massajiga o'tamiz. Ha, master-klass qilib berishim kerak. Ko'rilicha uni ham bo'ldi. Mana ko'rdik, ishondik hammasi. Xullas, master-klassni nimadan boshlaymiz, qani? Bir o'zingizni bilag'onligingizni, aqlliligingizni isbotlab beringchi menga. Hozirgi kunda ko'p bolajonlarda yassi oyoqlik bilan maymoqlik, ya'ni oyoq panjasini ichkariga tashab yurish, yaqinlashtiruvchi oyoq panja deyiladi. Shunaqa holat ko'p bo'lgani uchun uy sharoitida onajonlar o'zligi bemalol shu kasallikni davolashligini o'rgataman. Ustoz borib ko'rsang. Keling. Men sizga xarajat berib turaman. Ko'rib turaman chetdan. Demak, iloji bo'lsa, oyoq sohasiga, ya'ni mashi qismiga parafin birinchi qo'yib olinishi kerak. Parafin, ya'ni mushaklar, suyaklarni qizdirib, yumshatib berish xususiyatiga ega. Parafindan so'ng sekin massajni boshlaymiz. Massajimizni oyoq sohasini pastki qismi hozir birinchi bo'lib maymoq oyoqlikka ko'rsatib beraman. Ya'ni bolalarni oyog'i ichkariga bosadigan bolalarni biz qanaqa massaj qilamiz? Mamdan uzun, ya'ni mushaklar, paylar o'tgan hisobiga ular qisqarish natijasida oyoq ichkariga qarab ketadi, bosiladi. Ana o'shanda biz buni cho'zib turib, massaj qilib yumshatib olishimiz kerak. Tashqariga ochib-ochib massaj qilamiz. Tizzani ham ushlab turib, tashqariga aylantirib massaj qilamiz. Oyoqni tashqariga ochamiz. Astalik bilan paylaga shikast yetkazmagan holatda tortishib qolgan mushaklarni yumshatib olishimiz kerak. Tashqariga qaratib. Xo'p, oddiygina dorixonalarda sotiladigan mana shunaqa elastichni bintdi.
oyog'ini agar ichkariga bosadigan bo'lsa, qarama-qarshi tarafdan, ya'ni tashqi tomondan boshlaymizni boylashi, oyoqqa panja sohasidan ikkita qismga boylab olamiz va tashqariga qarab tortib boylaymiz. Oyoqni tashqariga tortamiz va tizza sohasidan, ya'ni ustidan olib o'tamiz, tegidan emas. Tegidan olib o'tsangiz, elastichniy bintimiz bu yoqqa kelib qoladi. Ustidan olib o'tib tortib tashqariga, ya'ni bu qismni tashqariga tortib boylab chiqamiz. Oyoqni jayam qattiq siqib yormaysizlar, sababi qon aylanmay qolishi mumkin. Qattiq siqib qo'ysangiz va nima uchun naskisiz va kolgotkasiz qivonman. Qon aylanyaptimi, yo'qmi, bolani barmoq uchlaridan bizni ko'rib turishimiz kerak. Ko'rib turganingizdek, mana ichkariga bosadigan oyoqni bizni tashqariga elastichniy bint tortib qo'yibotdi. Bunaqa holatda kamida 1 soat yurish kerak. Bemalol elastichniy bintda ham harakatlanib yurishi mumkin. Ya'ni mushak xotirasi deyiladi, mishni pamet deyiladi. O'sha pamet tashqari tarafga qarab uyg'onadi. Mana bolaning ichiga bosayotgan oyog'i uzi mana tashqariga qarab ketyapti. Bu holat bilan ikkala oyog'ini ham boylab, bemalol, ya'ni ichkariga bosuvchi oyoq panjani uy sharoitida davolashingiz mumkin. Keyingi, ya'ni patologiyamiz yassi oyoqlikni uy sharoitida qanaqa davolaymiz? Bunga ham xohlasangiz parafin qo'yishingiz mumkin bemalol, lekin parafin qo'ymasdan ham davolash mumkin. Demak, ya'ni oyoq ostini yaxshilab birinchi qon aylantirib, yumshatib olamiz. Ochib olamiz. Birdaniga harakatlar qilmaymiz, chunki bola cho'chib ketishi mumkin. Qizdirib olganimizdan keyin bir 10-15 ta harakatimizdan so'ng yassi tomonini ichkariga qarab bosib, yaxshilab ishqalab massaj qilamiz mana. Bu ko'pchilik 1,5 2 yoshli bolalarga ham yassilik qo'yishadi-da, lekin bu aslida xato. Yassi oyoqlik 3 yoshdan so'ng qo'yilishi kerak. Chunki bu tabiiy holat, inson organizmida fiziologik holat 3 yoshgacha yassi bo'lishi. Fiziologik holat, ya'ni bu yerda jiravoy podushka, yog' qatlami bo'ladi. U 3 yoshdan so'ng sekin erishni boshlaydi. Lekin ayrim massajistlar, ayrim mutaxassislar ko'rganman, 1,5 yoshga ham, 2 yoshga ham yassilik qo'yib tashlashadi. U aslida xato. Yassilikni biz faqatgina 3 yoshdan so'ng aniqlaymiz. Uramiz va ichki tomonga qarab yediramiz yana. Shu harakatlarni 10-15 martadan qilamiz. Keyin oyoq panjani ochamiz. O'shanda bizdagi o'sha yassi tarafdagi qatlam ochiladi. Yana ishqalaymiz. Bu oddiygina, soddagina uy sharoitida qilinadigan texnikalardan biri. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. So'ng oxirida bu oyog'ini ham qilamiz va oxirida o'qlov yordamida o'sha yassi tomoniga ishlaymiz. Uning 15 ta harakatdan va bunaqasi ham. So'ng ortopedik kovrikda bolani shunaqa toshchalarda yurg'izamiz. Keyin bunaqasi. Agar sizlarda bunaqa kovrik bo'lmasa, oddiygina bakalashkalarni qopqog'ini, istagan matoyingiz yoki kardonga tikonli tarafini, qopqoqni tikonli tarafini tepaga qaratib qo'yib, har xil qilib yopishtirib, o'sha bakalashkani qopqoqlarda ham yurg'izsangiz bo'ladi uy sharoitida va bunda yurgandan so'ng oxirida yana biz bint bog'laymiz, hozir uni ko'rsataman. Elastichniyni boldir sohasidan o'rab olamiz elastichniy bintni va shunaqa butun bintni ikkiga bo'lib, yarim qismini shu yassi tomoniga qarab bog'laymiz. Yassi joyiga qo'yib.
sochlaring, yoqimtoy gulgularing, ertalab uyg'otadi. Jaji chiko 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 sekin qadam bosadi, emaklanib chopadi, bilmam qayga shoshadi. Jaji chiko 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 jingalak bu sochlaring, yoqimtoy gulgularing, ertalab uyg'otadi. Chiko mana ikkala oyog'ini ham shu yassi joyiga yarimta butun bintdan qo'ydim. Ikkalasiga ham endi shu holatda uy sharoitida bemalol 1-2 soat davomida bolajoningiz yursa bo'ladi. Mana shunaqa holatda bemalol yurib, yassilikni bartaraf qilish mumkin. Qalay bo'ldi, rayona zo'r bo'ldimi? Zo'r degan. Yalvatdi hozir rayona. Zato bizani YouTube kuzatuvchilarimiz uchun tekin master-klass bo'ldi. Voy, bu kursim di darslarimdan patir uchida xamir deydimi? Ha, yo'q. Xamir uchida patir deydimi? Patir uchida xamir bo'ldi xullas. Nima edi o'zi? Kim bilsa kommentariyda yozsa. Ikkalamiz ham xato gapirdik, bilaman. Endi esa yuring, ketdik, gaplashamiz ozgina. Hallasha qolinglik, uy ketadigan vaqtim bo'ldi. Qaynam telefon qotdirak, yozmi kelin poshcha deb. Xullas biz xayrlashamiz, yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Master klasslarni hammasini ko'rdik, uylarni ham ko'rdik, mazza qilib ovqatlandik. Rahmat sizga kattakon, tekin master klass uchun ham rahmat va biz yaxshi kunlarda ko'rishamizga umiddamiz va tezgina uyimizga ravona bo'lamiz. Xayr, xayr. Xayr. Ha, aytgancha hamma yaxshi kommentariyalarni kutamiz, iltimos. Faqat bu safar so'kmanglar. Yaxshi gaplayam, yaxshi bilasizlar-ku, to'g'rimi? Chancho, kutaman kommentariyalarni, har bittasini o'zim bittalab o'qib chiqaman va like bosaman. Ketdik.